Hurmatli azizlar, biz Oqtalyo tuman Loy shaharchasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Amirxon akamizni 61 tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Adolat opamizga majlis guldastalarimiz bor. Barcha sovg'alar singillari Qunduzxon opam, kiyovlari Akmalxon akam nomlaridan. Qolaversa shu yerdagi jiyanlari Akramxon akam nomlaridan majlis sovg'alar bor. Kiramiz. Xursand qilamiz. Qolaversa Amirxon akam ayajonlari, dadajonlariga istalik sovg'asi bor. O'tganlar, lekin istalik sovg'a tayyorlaganmiz. Kiramiz, ishga tayyorlamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday fayzli koshonada ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mamnunmiz albatta, va hurmat va ehtirom bilan bugun kechamizning sababchisi bo'lgan Amirxon akamni shu yerga taklif qilardim, davraga qo'llar bo'sh bo'lsa albatta guldiraz qarsaklar bilan birgalikda. Barcha akajonlarimiz shu yerda yig'iladilar. Lekin Amirxon akamning tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari 61 yoshlarni qarshi oldilar. Arzimas bo'lsa-da sog'-salomlarimizni yetkazib qo'ysangiz, bizlarning akajonimiz biz uchun juda aziz, juda tabarruk inson. Akamizga sog'-salomlar olib borsangiz, eng aziz sovg'alaringizdan olib boring deganda siz uchun dunyodagi eng aziz sovg'ani olib keldik desak bo'ladi. Nimagaki Büyük Alloh taoloning kalomlari tushirilgan xonadonga fayzu barokat olib keladigan, insonning iymonini mustahkam qiladigan, albatta Qur'oni Karim, joy namoz, tasbihlar aynan siz uchun guldiroq tasbihlar. Albatta Amirxon aka, siz uchun yana bir ajoyib istalik sovg'asi bor. Buni Qunduzxon opam o'zlari shaxsan rosa tayyorgarlik ko'rdilar-yu, aytdilarki, biz o'zimiz olishtirar edik. Rahmatli onajonimizni uzoq yo'lga oxirgi safarga kuzatolmadik. Karantin bo'ldi, pandemiya sharoitida borolmadik. Akamizdan qattiq iltimos qilib qo'ying, ota-onamni rasmlarini berib yuborsam uylarga osib qo'ysinlar. Har qo'yganimizda ota-onamizni yodlab turaylik deb siz uchun ajoyib esdalik sovg'asini berib yuborganlar. Guldiroq tashakkurlar.
rahmat qalbi hammasi emas. Siz uchun yana bir ajoyib sovg'amiz bor, Amirxon aka. Bunda zabonlar toyasi kiyovingiz, Akmalxon akamlar, shu yerdagi jiyaningiz, Akramxon aka. Akramxon aka qani? Qani sovg'angiz? Okey. Siz uchun jiyaningizga maxsus sovg'alar bor, immunitetni kafiyatni ko'taradigan sovg'alar. Akajonimizga issiq sovg'alardan har doim xavotir bo'ladigan yangamizga katta rahmat. Har doim sog' salomat bo'lsinlar deb sizga arzimagan ajoyib bo'lgan guldastalarimiz bor. Guldir ostasiga gratulyatsiya. Yana bir bor tavalludan yo'qlar, tug'ilgan kunlar ajoyib kunlar, xursandchiliklar muborak bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar. Albatta Amirxon aka tug'ilgan kunda ajoyib bo'lgan tortlarni ustiga shamlar to'plab o'chirmasak yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilmasak tug'ilgan kun nimasidir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan tortlar olib kelganmiz. Hattoki tortlarni ustiga ham ismingizni yozib ajoyib qilib akajonimga deb aynan siz uchun singling nomlaridan boshida turgan shamlarni yoqib beraman. Albatta endi yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlaringizgacha yana mana shunday ajoyib bo'lgan xursandchilik damlarigacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib berasiz deb umid qilaman. Qolgan mehmonlardan qo'llab-quvvatlab rahmat barchaga qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun. Albatta endi Amirxon aka men hurmat va ehtiromla mikrofonni sizga beraman. O'zlari olislarda bo'lishlarga qaramasdan sizni xursand qilishga uringan Qunduzxon opamga, Akmalxon akamga, qo'yversa shu yerdagi jiyaningiz Akramxon akamlarga sizda ham o'ylaymanki yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar bor. Mana shu kameramizga qarab aytib qo'yasiz, Xudo xohlasa albatta ko'radilar. Marhamat. Rahmat kattadan katta mana shu singlim kuyovimni qo'shaqar qilsin. Bolalarni hidrolovatini ko'rsin. Shirgan olsin. Shu yerda hamma meni yaqinlarim, og'aynlarim, mana shu og'aynlarim ham hamon sog'-salomat bo'lsin. Hammasini bosh qo'ydan chiqmasin. Siz singlim ham nimaiki orzu niyatlari bo'lsa shular amalga oshsin. Bolalarni, farzand nevaralarini huzur halovatini ko'rsin. Mana shu nasib bo'lsa yaqinda kelin oladi, qo'shalar kelin yaxshi joylardan kelin qaytgan bo'lsa. Mana shu qadigan vaqtida ham shu qo'lni qayer bo'lsa o'sha yerga yetayotgan bo'lsin. Sherdagi mani nevaralarim, aka-ukalarim, degan bolalarim hammasi sog'-salomat bo'lsin. Sizlarga ham katta rahmat qilganlarimiz uchun. Xudo siylasin. Sog' bo'lsa, salomat bo'lsin. Rahmat, salomat bo'ling, maqtovlar va ehtiromlar. Sizga mikrofonni beraman. Chiroyli qilib duo qilib qo'yasiz, Xudo xohlasa. Mamatxon Eshon bobomizni, Muharrama onamizni, Hoji onamizni joylari jannatdan bo'lsin deb chiroyli qilib duo qilib qo'yamiz, rahmat. Albatta, akamiz bor. Akamizga bag'ishlaymiz bilan. Bundan bo'lsa, mavlono. Oh, O'zbekiston! Ona diyorim, ota makonim. Yerim fido bo'lsin soyangga, rimni almashtirman, deydi poyangga. Shunday, ukajonim.
Bugün mana shunday qadrdonlarim bilan birgasizlar. Hammamiz birgamiz. Men katta akam mana shu yerda hoji onamiz 11 farzandni dunyoga keltirdi. Eng kattasi men bo'lsam, mana bag'rimda bag'rimda 5 o'g'il, 6 o'g'il, 5 qizlar. Ana shu o'tganlarimizning ruhlari shod bo'lsin, hoji onamiz, otajonimiz ruhlari shod bo'lsin, oxiratlari obod bo'lsin. Bizlarni mana shunda hurmat qilib turgan uzoq safarlarda yurgan singillarimiz, mushtifalarimiz eson omon bo'lsin. Eson omon yurtiga, zaminiga kelib, orduniyatlarga yetib to'ylar qilsin. Hurmat qilgan bo'lsa, siylagan bo'lsa Alloh siylasin. Umring uzoq bo'lsin. Omon bo'lsin ukajon boshing. Yuzdan ham oshsin yoshlaringiz. Rahmat, Gulrat Rasulova, rahmat. Yaxshi tilaklaringizni ham qalbimdan qabul qilib yursin, albatta. Sher naysdan bir yorasi, eng sevgili yorasi. Qalbingiz hamisha quvonchga shod to'lsin. Shodlik baxt doim hamrohingiz bo'lsin. Qalbimizga toj bo'ling, yonimizda bor bo'ling. Mehribonim, bobojonim, jonajonim, buvijonim, duo qiling har doim bizlarga oq yo'l tilang. Mehribonim, bobojonim, jonajonim, buvijonim. Rahmat, rahmat barchaga. Albatta, Amirxon aka bu hali hammasi emas. O'zi ulkalardan Qunduz xolapam aytiladiki, men o'zim borolmayapman. Akajonimni quchoqlab, bag'rimga bosib, yuzlardan o'pib o'zim tabriklay olmayapman. O'rtamizda kattadan katta yo'llar va masofalar bor. Shu sababli akajonimga qalbimda, yuragimda aytilgan gaplarim bor edi. Shuni yozib qo'yganman. Albatta, akajonimga o'qib yetkazib qo'ying deb iltimos qilganman. Amirxon aka, mayli desangiz, albatta qarshi bo'lmasangiz, Qunduz xon opamni dilis xonamizga yetkazib qo'yadim. Mehri bilan umrim bezagan, xatolarim bo'lsa tuzatgan, nasibasi menga uzatgan, bir kunimga yaragan ekan, yiqilganda suyagan ekan. Yon atrofim to'lsa g'animga, qalqon mendek ko'ngli yarimga, o'g'il qizu farzandlarimga baxtu ihvol tilagan ekan, yiqilganda suyagan ekan. Peshonamga tutganda g'amni, ko'zimga tor qilsa olamni, shu ezilgan yurakginamni mehri bilan o'ragan ekan, yiqilganda suyagan ekan. Tuyar bo'lsam bir kun baridan, hayot qizg'ansa gar zaridan, bu dunyoning tashvishlaridan singlisini asragan ekan, yiqilganda suyagan ekan deya mana shunday joy bo'lgan satrlar albatta Qunduz xonadonlardan qabul qilib olasiz. Yana bir bor tavallud ayyomlar, tug'ilgan kunlar, ajoyib xursandchiliklar muborak bo'lsin. Sog'-u salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayram anadanlarni davom ettiraylik-u xonadon sohiblari albatta qarshi bo'lishmasa, yaxshi qo'shiq qo'yaylik-u o'yin kulgi qilaylik, zero bayram bayramday bo'lsin. Maylimi? Marhamat, yurak do'stlarni barchani zarurga taklif etamiz. Galdagi navbatda chiroyli qo'shiq beramiz. Oh,
Albatta endi shunday chiroyli bayramonadan nada davom ettiraylik-ku va fotograflarga iltimos qilardim. Chiroyli qilib rasmlarga olib qo'ysinlar. Ham esdalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlarga yuboramiz. Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz. Galdagi navbatni chiroyli qilib fotosessiyaga beramiz. Marhamat. Qolaversa barcha yig'ilgan mehmonlarga Rossiya diyorlaridan alangali sog'inchli salomlar. Oqshomingiz xayrli bo'lsin. Rahmat barchaga.